Video davomida chidab bo'lmas tish og'rig'ini qoldiruvchi 7 ta xalqona usul. Bu ziravor qadimdan tish og'rig'iga qarshi qo'llanib kelinadi. Agar tish og'rig'i isitma yoki og'izdan keladigan yoqimsiz ta'm bilan birga namoyon bo'lsa, muz bo'lagi bilan massaj qilish tish og'rig'ini qoldirishga yordam beradi. Miyani chalg'itishni yana bir yo'li isituvchi kompressor. Agar plomba tushib ketgan bo'lsa yoki tish sinsa, kanalimizga obuna bo'ling. chidab bo'lmas tish og'rig'ini qoldiruvchi 7 ta xalqona usul. Karies, tushib qolgan plomba yoki milkdagi shishlar ba'zan chidab bo'lmas og'riqlarni keltirib chiqaradi. Agar yoningizda og'riq qoldiruvchi dorilar bo'lmasa yoki ma'lum sabablarga ko'ra dori ichish mumkin bo'lmasa, shifokorga borgunga qadar nima qilish kerak? Bunday vaqtda og'riqni yengillashtirishni bir nechta samarali yo'llari bor. Birinchisi chinnigul. Bu ziravor qadimdan tish og'rig'iga qarshi qo'llanib kelinadi. Buning siri uning tarkibidagi evgenol moddasidadir. U tabiiy og'riq qoldiruvchi hisoblanadi. Chinnigul g'unchasini biroz chaynab, efir yog'ini chiqaring va og'riyotgan tishingiz ustiga qo'ying. Biroz vaqt o'tgach, og'riq kamayganini sezasiz. Ikkinchisi tuzli suv. Bir piyola iliq suvda eritilgan 1 choy qoshiq tuz tish atrofidagi mikroblarni o'ldiradigan va shishni qaytaradigan eng oddiy, ammo samarali vositadir. Og'izni kamida 30 soniya davomida yaxshilab chaying. Bu muolajani shifokorga borgunga qadar xohlagancha takrorlashingiz mumkin. Uchinchisi qora choy. Bir dona qora choy paketchasini qaynoq suvga botirib oling. So'ng uni biroz sovutib, og'riyotgan tish ustiga qo'ying. Choy tarkibidagi ftor bakteriyalarga qarshi kurashsa, tanninlar milkdagi shish va og'riqni kamaytirishga yordam beradi. To'rtinchisi vodorod peroksidi. Agar tish og'rig'i isitma yoki og'izdan keladigan yoqimsiz ta'm bilan birga namoyon bo'lsa, bu infeksiya alomati bo'lishi mumkin. Bunday vaziyatda 3% vodorod peroksidi yordam beradi. Avval og'izni ushbu eritma bilan chaying. Suyuqlikni albatta tupurib tashlang. So'ngra og'iz bo'shlig'ini 1-2 marta toza suv bilan yaxshilab chayib yuboring. Beshinchisi muz. Qo'lning bosh va ko'rsatkich barmoqlari tutashgan joyidagi nuqtani muz bo'lagi bilan massaj qilish tish og'rig'ini qoldirishga yordam beradi. Chunki aynan shu nuqta orqali og'riq signallari o'tadi. Nevrologik yo'llar bir vaqtni o'zida faqat bitta signalni o'tkaza olgani uchun sovuqlik va ishqalanish hissi tishdagi og'riq signalini bloklab qo'yadi. Oltinchisi sirka va murchli kompress. Miyani chalg'itishni yana bir yo'li isituvchi kompressor. Kraft qog'ozini kichik bo'lagini sirka bilan namlang. Bir tomoniga qora murch seping va o'sha qismini yonog'ingizni og'riyotgan tomoniga qo'ying. Bunday issiqlik effekti e'tiboringizni tishdagi og'riqdan chalg'itishga ko'maklashadi. Yettinchisi shakarsiz saqich. Agar plomba tushib ketgan bo'lsa yoki tish sinsa, ochiq qolgan sezuvchan joyni yumshatilgan saqich bilan vaqtincha yopib turish mumkin. Ammo ehtiyot bo'ling, saqich albatta shakarsiz bo'lishi shart. Aks holda tarkibidagi shakar ochiq qolgan tish kanaliga tushib, og'riqni yanada kuchaytirib yuboradi. Shu o'rinda eslatma, yuqorida keltirilgan usullar faqat vaqtinchalik chora hisoblanadi va muammoni sababini butkul davolamaydi. Og'riq biroz pasayishi bilan albatta stomatologga murojaat qilishni kechiktirmang.